Siz bugün soat 12 bo'ldi, bozorga olib kelasiz. Men assalomu alaykum. Ada yaxshi tomondingizmi? Salom ber, salom ber. Assalomu alaykum. Ada yaxshi o'tiringlar. Ye, oyi assalomu alaykum. Oyimga salom ber. Assalomu alaykum. Hozir biz kelamiz. Ye, aka, assalomu alaykum. Keldingizmi siz? Salom ber. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiringlar, hozir kelamiz. Voy, keling. Ye, sizlarga yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Salom ber. Salom ber. Bozor ham yopilgandir. Qara, ertaga ertalab soat 5 da turasan, xudo xolasa obedgacha podestdan chiqib olamiz. Ket. Ye, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yar yar yarane, yar yaringdan orgulli. Kastamishimla modni modni boylaringdan orgulli.